Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Vohobchik. Bugun biz yangi rubrikani ko'rsatishga qaror qildik. Bu rubrikada biz ovqat yemaymiz, bu rubrikada biz ovqat taylaymiz. Bugungi mehmonimiz Usanaka Chef Power, brand Chef Power Santini. Bizga bugun zavtrak taylanishini o'rgatadi. Marhamat, ketdik. Birchatga taqish o'zi bir iskustvo-da. Итак, do'stlar, marhamat. Bizani brand chef powerimiz, ya'ni mani kelajakda ustozim, Usanaka Chef Power. Assalomu alaykum. Итак, bugungi menyuda bizda nima bo'ldi, Usanaka? Так, bugun biz tostdan sendvich qilamiz. Azgichini obichni bo'ladi. Bizga ingredientlardan indeyka kerak bo'ladi, sir kerak bo'ladi, tuxum, sariyog, salatni list, bodrin kerak bo'ladi. I sousga biz mayonez ishlatamiz. Noniga esa tayyor toster non, to'g'rimi? Ha, toster non buni hamma yerda sotadi, do'konda, bozorda. Buni topish muammo emas. Qaysi birini tavsiya qilasiz o'zingiz? Misol uchun, eng zo'r svejiy o'zingiz endi baribir. Biz mana shu Angels Food'niki tost qilib buni olamiz. Chunki buni ne to'lka tost qilib, burger bulochkalari, hot dog bulochkalari ham juda yaxshi chiqaradi. Bu hiç qanaqa reklama emas, bu chista dushanskiy tavsiya. Nimadan boshlaymiz endi, aka? Biz birinchi boshlaymiz, tostni qovurib olishimiz kerak, sariyoqda. Korochka beramiz. Keyin u yog'iga sekin-sekin terishni boshlaymiz. Bir 10-15 gramcha yetadi, shu burchagidan azgincha kesib olsangiz bundan. Так, 15 gram sariyoq. Сразу сковородкага ташлаймиз буни. Эритамиз. Эритамиз. Унгача биз нон тайлаймиз, айн. Ўртасида думалоқ қилиб оламиз. Агар сизларда бунақа формочка бўлмаса, буни ўрнига любой битта шу размерда бокалда тешиб олсангиз бўлади ўртасида. Ўртасида. Оламиз. Немного некрасиво здесь можно порезать. Всё. Bundan bitta kerak bo'ladi. Bu bizga oxirida sendvichimiz ustida turadigan bo'ladi. I как украшение ham keyin bu bizga rol o'ynaydi. Hozir buni bir tarafini qovurib bo'lgandan keyin ikkinchi tarafiga o'girganimizda, сразу o'girishimiz bilan bitta tuxum chaqib o'rtasiga qo'yib olamiz. O'shanda narigi tarafi qovurilguncha tuxumimiz ham pishib qoladi. Так, ungacha boshqa ingredientlarni ham tayyorlab o'ramiz. Bu ham kerak bo'ladi bizga, to'g'rimi? Bu esa bizda indeyka. Indeyka. Indeykani ham misol uchun har xilini ishlatsa bo'ladi, na svoy vkus. Srednyi oluvda har bitta tomonini 3-4 minutda sariyoqda qovurib o'ramiz. O'g'irdik. Hozir yana bitta azgina sariyoq tashladik, keyin esa tuxum chaqib o'ramiz. Men obichno mana shunaqa chaqaman tuxumni. Сразу mana uni o'rtasiga. Bizda hozir tuxumimiz in-yang usulida bo'ldi. Ha, in-yang usulida bo'ldi, haqiqatda. Ana sarig'i ochilib ketibdi. Hech qisi yo'q. Hozir mana tuxum qovurayotganimizda obizachini temperaturani tushiramiz. Chunki to's kuyib ketishi mumkin, a tuxumimiz pishmay qolishi mumkin. O'shanga hozircha gradusini tushiramiz. Anaqa ingichka-ingichka holda bodringni kesamiz. Bizani tostimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Bir tarafi, hozir ikkinchi tarafini qovurishga tushamiz. Bu tomonni уже o'rtasini teshmaymiz. Shuni telekom sovoramiz. Shunaqa tarzda qovurib olamiz. Tostimiz ham tayyor. Tostimizni yaxshi qo'yamiz. Hozir biz sendvichimizni terishni boshlaymiz. Xo'p, bizga birinchi kerak bo'ladi mayonez. Agar kimdir ham mayonez yoqtirmasa, uni o'rniga sirli sous, ketchup qo'ysa ham bo'ladi. Bitta dona yetadi. Bir dona. Aha, ustiga qo'yaveramiz. Ustiga qo'yaverasiz. 3-ta dona qo'ydik. Endi sirimizni qo'yamiz. Ketidan sir. Xo'sh. Ha, buni bergandan keyin yana bir marta mayonez solaveramiz. Ketchup yoqtirganlar ketchup ham qo'yarsa bo'ladi. Ikkinchi tostimizni ustidan qo'yamiz. Bizning tostimiz sendvichimiz tayyor podachaga. Такой вид, bitta kursiyalar bo'ladi. Выглядит очень аппетитно. Ozi aslida jiltok такой azgina oqib tushish kerak edi. Biz azgina ko'p o'sha vordik jiltok. Endi yeb ko'ramiz. Просто нет слов. Haqiqatda zo'r nonlari. O'tgan azgina Navro'zga ham qo'shsa bo'ladi-a o'ziga yarasha. Ha, u kim nima xohlasa qo'shsa bo'ladi. Mana biz bodring qo'ydik. Pomidor qo'shsa bo'ladi. Kimdir ham shu kabachkini slihka qovurib, al dente qilib qo'ysa bo'ladi. Тоже необычный вкус. Avokado ham yeb ketadimi, deyman bu yoqqa? Avokado, конечно. Avokado qo'shsa bo'ladi.
bayağı. Bu sandviç uzun harçlı uzilege yokkan ingredient koşursele burada. Uş bu sandviç uzileyim taylab koriyle uzilanı fikiriyle sırazu komentariye yazıp kaldırıyla. Yenge korsatı desi bizi onam reseptler boyuca karışçı salat kılamız. Hemeni kattakon rahmet. Sonraki sizgen kattakon rahmet. Yenge korsatı da biz açının salatlarını yapıp kuruştamız. Zanı kuzat boriyle hemeni rahmet.